Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xorazm uy joy va avto kanalining obunachilar, sog'liqsizlar bo'lmasa yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Diyorbek Xudoyor. Xudo xohlasa, bugun 1 fevral 2026 yil obunachilar. Sizlarga, Xudo xohlasa, Xorazm mashina bozoridan Sparklar narxlarini ko'rsatib o'tjakman. Xudo xohlasa, ko'proq egalarni tushirishga harakat qilib beraman obunachilar. Sizlardan videomizga максимальный лайк bosib, obuna bo'lib turishni so'rab qolamiz. Men esa, Xudo xohlasa, arzon narxdagi Sparklarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Kimda sotiladigan uy joy yoki mashina bo'lsa, reklama bo'yicha aloqa chiqaversa, Xudo xohlasa, mashinalarimizni naqd pul o'zlarimiz sotib olamiz obunachilar. 94 836 79 76. Uy joy sotacak bo'lsa, oldindan to'lov etilmaydi bizlarda obunachilar. Sotilgandan keyin hisoblashamiz, o'zlarimiz nomer bilan chiqarib beramiz reklama. Mesela ketdik, ko'rib boraverasizlar. Bu yoqda o'zim Sparkga chiqdim, o'zim Sparkimdan boshlab shuningdan ketaveraman obunachilar. 2023 yilda ishlab chiqarilgan, qaranglar. 10 ming kilometr yurgan, texpasport ham, kuzov ham 23 mashina obunachilar. 4 tane yumshoq baloni bor, polik tashalgan, salonlari paket turibdi mashina. Borlar ham установка etilgan, ko'rib turganingizdek. Mashina масла, 10 ming пробег. Bu mashinani narxi obunachilar 115, 114 deb o'tiribmiz. To'g'ri, прямой 112 million so'm bo'lsa berib beramiz. Bagaj taraflaridan bir ko'rsatib sizlarga. Mashinamiz benzinda oladi. Yana bagaj taraflarimiz zapaskalar ochilmagan. Az soğuk. Zapaskalar ochilmagan. Böyle tushmay. 10 300 пробег. Mashinamiz narxi 112 million so'm. Avtokreditda sotib olsangizlar ham bo'ladi. 25 million so'm bilan hamma xarajati bitadi. 3 million so'mdan chiqadi oylik to'lov. Agarda eldan pulim kamroq desangizlar, 18 millionlar bilan ham amallab bo'ladi. 18-19 millionlar bilan oylik to'lov 3 million 500 dan 5 yil. Xudo xohlasa, mana shunday gaplar. Shu nomer aloqa chiqsa bo'ladi. 93 740 10 20. Xudo xohlasa, aloqa chiqaverasizlar. Bu mashina o'zlarimizda. Esa ketdik. Bu mashina yanında turgan egadan 2010 yil. 2010 yil. Eldor ko'rgan avtomat коробка bu. Hozir pulni so'lini so'raymiz. Og'a, tushirib bersa bo'ladi axang buni, Xudo xohlasa. 2010 yil, краска si chiqadimi? Родной ko'p. Shopir taraf markasimi? Ha, bu yon taraf, hozir ko'rsatib beramiz shuni bir. Arka tomon eshik almashgan ekan. Заводской qo'ydim dedingiz. Заводской qo'ydik obunachilar. Bu mashina nerniki edi? Boqatni mashina. Чехол полик nomlari bor. Metan gazlar ham поколение ekan, metan gazlari. Salonlar ham аккуратный turibdi, obunachilar. Yurgan nechada dedingiz? 125 ming. Чистый o'zini yurgan axir. Buni salondan olganmisiz yo bozordanmi? O'zingiz ham. Ha. O'zlarining elotidan olgan ekanlar obunachilar. 120 mingdan oshgan пробег. Motor sotor ochilmagan axir. Klapan tuzilganmi yo tuzilmaganmi? Klapan ham tuzilmagan ekan. Ko'rib turganingizdek, поколение metanlari bor. Bu birlik motormi? Birlik motor. Hech qanday eshikamiz yo'qmi? Motor taraflari, ходовой. Endi buni bahosini ayting og'a, kelishtirib. Bitadigan yeri 57. 60 Ha. dan qaytib o'tirmak kerak. Takalgan 57 mi? Assalomu alaykum. Yaxshi. Shunda savdolashib o'tirmaydilar. Ya qaytasizmi ustunda? Xudo xohlasa. Tamam. 57 million so'm aytilish narxi obunachilar, ustunda, Xudo xohlasa, savdolashib olsangizlar bo'ladi. Variant olib berasizmi yo naqd pulmi bo'lsa? Kredit, barter deganlik. Faqat naqd pul sotiladi mashina. Telefon nomeringiz? 99. 99 124 03 20 obunachilar. Shu nomerlar orqasiga chiqsa bo'ladi. Birgina shu eshigida almashgan ekan, заводской. Boshqa joyi родной. 4 balon, yumshoq balon, Neo Max. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaversa, shundan yetaveramiz. Shundan yetaveramiz. Mesela obunachilar, Xudo xohlasa. Shu salon bunaqa. Nechanchi? Assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimi? Ava, Xudoga shukur. 2017 yil obunachilar. Краска si nechik? Краска toza. Plyonka tortilganmi ham og'a? Plyonka tortilgan, faralarini 4 yumshoq balon. Ravon Zitto ekan. Чехол dan аккуратный sidan, tozasini установка etilgan, poliklar tashlangan, linomlari bor. Salon laminatsiya bo'lgan ekan mashinada. Salon holatlari ham аккуратный, metan gazlari bor. 63 ming пробег. Halolmi? O'ziniki? 2017 63 ming ekan пробег. Hozir qanaqalarni ham ko'rsatib beramiz. Boshlayman degan. Klapanları açılmayan, obyektləri bor. Bir yerine işləymək. Tez getirə basa boladaq. Prabekinəm kraskəsindən tez getirə bala verəsliyə. Belləri laminat. 62 ming nə deyiz? 63 ni yurgan. 63 ming probeg. Gen berasiz saxmang? Yo'q, gen berilmaydi. Gen berilmaydi. Narxini necha so'm deymiz? 78 milyon so'm aytilishi kami bor. Necha so'm aytib berasiz ağa bizning Berib podpischiklari? 70-72 bitib baram ya undan tepedami? Undan tepada. Vallahi xudo xolasa aloqaga chiqaverasiz. Kredit bartera berasiz. Avtokredit barter asosida sotib olsangiz bo'ladi obunachi, generalni berilmaydi. Xudo xolasa 78 milyon so'm üstünde kami bor. Aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomer 97 97 211 211 19 11. 19 11 obunachilar. Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasiz. Mashin lekin свежий ekan bagaj taraflaridan bir ko'z tutib bersak. Metan nechalik bunda ağa? 5lik. 65'lik metan gazları ustanib etilgan. Aloqaga chiqaverasiz. Like'dan bosib ketaveramiz. Təmiz obunachilar. Shu tamam. Assalomu alaykum. Tushirib bersak bo'ladimi? Bir minut tushib turmasak. Nechanchi yil? 2012-yil birlik motor ekan. Kraskasi nechik buni? Krel kapotda o'xshaydi. Krel kapot. Yan banda yana bor. Eshikda bolasi. Shab ochiladi bola. Ochib beringmi? Ha. Buzilib turgan. Ruchkasi. Aranda buzlatgan ekan, achaman deb sindirdim. Oh bilar. Odam bilan osmonda sindirib turib atak. Uning nomlarini sindirib emas ekan obunachilar. Chexol polik. O'zimda yurib ham bo'lmaydi-ku. Buning olimlari metan gazlar ustanib etilgan. Yurgan necha buni? 249. Ozonda bo'ldimi og'a? Ozon, ha. Buzlatqapti, oqshom yo'l ketgan. Shuning to'g'ri narsa bu. 2012-yil. Motor taraflari. Motor açılan mı, açılmam mı? 1 metre remont olan ekan. Abdul kam aytirmaymi? Abdul kam aytirmaydi. Bu ham bu yoqda kraskasi bor ekan, meyda tushida. Udar yo'qmi? Asosiysi udar yo'q. O'zlari uchun yana bir xato tekshirib olsangizlar bo'ladi. 65 metan. 65 metan gazda ustanib ketilgan. 4 balon, yumshoq balon. 4 balonlar tozasidan ustanib ketilgan. Bahasini necha deymiz endi buni? 48 milyon so'm 2012-yil. Yana kelishasiz. Necha so'm aytib berasiz ağa? Taqalgan joyini aytavering, to'g'ri. Prямо shunga qarab aloqa chiqaradilar. 46 so'm bo'lsa. 46 milyon so'm bo'lsa bitadi. Tamam. Telefon nomer 99 99 384 85 45. 384 84 85 45. 85 45. Xudo xolasa aloqa chiqarasiz. Neni mashina? Urganch mashina. Generalni beriladimi? Generalni devnis beriladi. Naqd pula sotiladimi yo barter ham aytib beraverasizmi? Faqat naqd pula sotiladi mashina. Aloqa chiqarasiz. Mashina keladi. Tushirib bersa olarmi ekan buni YouTube'a? Assalomu alaykum. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Egadanmi yo paydalanuvchimisiz? Paydalanuvchi biratlardan xudo xolasa. Motor taraflaridan boshlaymiz. Klapan açılan o'xshaydi bir marta. Obezlari bor. Klapan bir marta uzilgan ekan. Futlari ustam ishlatilgan, 4 dona yumshoq balonlari bor. Ya'ni oqshom qo'yibdilar. 100 kilometr ham yurmay. Metan 22 deysizmi? 20. Metan 20 da ustam ishlatilgan, chexol polik neonlar ustam qilingan. 156 ming probeg. Yilini 15 ta deysizmi? 156 ming probeg halolmi? O'zining tekshirib olsa bo'ladi. Bemalol ustalaringizga kraskasini ham, probegini ham tekshirib olaveradi. To'g'rimi? Keyin sanayverasizlar. Bahasini necha deymiz? Narxi 75 milyon so'm aytilish bahasi obunachilar kelishib beraman deb turibdilar. Necha so'm aytib berasiz ağa? Taqalgan joyi. Podpischiklari xudo xolasa. 68 etib beradi. 68 milyon so'm bo'lsa berasiz. Kami bormi bundan yo bo'lishimiz? Zakon etib beradi. Tamam. 68 milyon so'm bo'lsa beriladi ekan obunachilar. 75 aytib turadilar. 68 milyon so'mdan ana tushirdik. Kredit bartera berasizmi yo наличныйmi? Kredit barter variant bor. Generalniy beriladimi, berilmaymi? Generalniy ham beriladi. Telefon nomer 97 211. 211 72 26 obunachilar. Xudo xohlasa shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Biz esa shundan yetaveramiz. Like'larni bosib ketaveramiz. Assalomu alaykum. Buni tushirsak bo'ladimi aka? Sizdanmi? Ha, bo'ldi, tamom. Sog'lik yaxshimi? Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? Tushirsak bo'ladimi ekan buni? Sizdanmi? 2000 20. 2020 yil. Nerni mashina bu? Beruniyni mashina, avtomat korobka. Kraskasi nechik? Krel kapotida kraskasi bor. Klapan ligirovka bo'lgan ekan. Obezari bor. Pokoleniya propan metanmi? Metan. 4 yumshoq baloni bor. Probegchadi? 153 000 probeg. Chexol poliklari bor. Metan gazlari. Hamma narsasi tayyor. Podogrev sidenlari mavjud. Bahasi necha so'm aytdingiz? 91. Narxi 95 million so'm aytilishi ekan obunachilar. Kelishib berasiz. Necha so'm aytib berasiz? 88, 85 necha? Dedingizni ayting, 90 ga berjakmisiz? Taqalgan joyini ayting. 2 so'm qaytib beramiz. 1-2 so'm kami bor, 95 million so'm aytilishi. Telefon nomer 93 707 21 62. Aloqaga chiqaverasiz, xudo xohlasa. Generalniy beriladimi? Generalniy beriladi. Savdosi bersin. Bu kimdan ekan? Meniki? Tushirib bersak bo'ladimi? No'g'a chiqarasizlar. Instagram'ga YouTube'ga chiqadi. chiqaring, chiqaring. 2000 2022 yil. 2022 yil. Mexanikmi, avtomatmi? Mexanika korobka. 4 dona yumshoq balonlari bor. Tam pokoleniya. Pokoleniya metan gazlari ustovi etilgan. Necha yurgan bu? 33 yil tutdi. 33 ming probeg. Klapan ochilganmi bunlar? Yo'q, açıq kulish deyilganlardan Ha. Osmonli ekan. Yo'q, ochilmagan ekan, Yo'q, lekin ochilmagan. kulish izi bor. Usta qolib qolaversin. Tamam. Ham yer zavod haq. Zavod javob. Vallahi. Kraskasına, probegine javob berib turibdilar. Xudo xohlasa tekshirib olaverasizlar. Sanoq holatlari 200 kilometr 10 litr bilan 100 foiz yuradi. 10 litr bilan 200 yurib beradi turtag'an xudo xohlasa. O'zim aytaman 10 litr, men hisob 200 kilometr 10 yuradi. Nima narxini ayting og'a. Narxi 105 dan kelishadi. 105 million so'm ekan obunachilar. Naqd odam bo'lsa kelishadi, kredit bo'lsa ham kelishadi, ish qilib 105 dan kelishadi nima bo'lsa. 105 million so'm kami bor, kredit bartera. 33. Bartera ham ishlaysizmi? Yo'q, bartera emas, general Naq kredit generalniy dovinist berilmaydi. Faqatgina adolat beriladi. Kelishadi. Bo'ldi, tamom. 105 million so'm kami bor. Yaxshi, azim yana 105 deb aytdingiz. Endi bizning podpischilar taqalgan joy yaqinda 95 ga berasizmi, 100 ga berasizmi? Shuni ayting. Necha so'm bo'lsa berasiz, bo'lish. Doğrusu keladigan bo'lsa 102 bilan beraman. 102 ga berasiz. Bo'ldi. 102 million so'm obunachilar taqalib qolgan joyi 2023 yil 30 cha ming edi? 33 ming probeg. Ish o'rnida 42 bor ekan. Normal. Bo'ldi, tamom. Petno. Telefon nomeri aytib bering. 91dan 91 571 571 08 83. 08 83 obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa. 2023 yil Spark. Detal Krel. Shunga yetaveramiz obunachilar. Assalomu alaykum. Sotildimi yo sotacakmisiz? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sotilmabdi. Qaysini? Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan og'a? 19. Sağ, yaxshi. 2019 yil mexanik. Kraska nechik bunda? Kraska toza. Əldə obeshopga o'zgargan. 4 dana komfort degan yumshoq balonlar ustovi etilgan ekan. Chexol polik nomerlari bor. Metan gazlari ham pokoleniya ekan. Pokoleniya metan gazlari bor. Obunachilar, yurgan necha dedingiz? 120 ming probeg. Ko'rib turganlaringizdek salon holatlari. Pokoleniya metan gazlari bor. Kraska tozami? Kraska 100% toza. Tekshirib olsangiz bo'ladi. Klapanlar ochilmagan, ligropka ham bo'lmagan. Bu yoqda obezlari. Necha so'mda tutsin uni? 80 aytamiz, kelish kerak. 80 million so'm aytilishi, kelishib berasiz. Variant ham berasizmi yo naqd pul sotacakmisiz? Kredit barter deganlik. Kredit farqi yo'q. Kredit bilan naqd pul sotiladi mashin. Gen beriladimi? Gen beriladi. Buni hozir necha so'm aytdik? 80. 80 milyon so'm aytdik. Ha. Bundan necha so'm bo'lsa berasiz? Tak algan joyi. 80 qaytib beramiz, ustunda kelishamiz. 75, 70 Ya. bitib boram. Necha so'm bo'lsa berasiz? Bo'lishini ayting-da. 2 so'm qaytib beramiz. 2 so'm. Ha. 78 milyon so'm. Xudo xolasa aloqa chiqarasiz. Telefon nomer 93dan 93 707 707 21 62. 21 62 obunachilar aloqa chiqarasiz. Xudo xolasa like'larni bosib kuzataveramiz. Xudo xolasa yana 1-2 syomka qilamizdan shu bilan Dinamarka tarafga o'tamiz obunachilar. Sizlardan maksimal like bosib kuzatishni so'rab qolamiz. И obuna qo'yishni unutmanglar obunachilar. Xudo xolasa inchalik ko'p ko'paysak, inchalik ko'p like bosib obuna bo'lsangizlar, bizlar ham shuni sizlarga ko'proq Sparklarni, Dinamarkani chiqarib boraveramiz. Like'larni bosib obuna bo'lib kuzatamiz shu uchun. Bizdan uzoqlashmanglar, kamchilik bo'lsa uzr so'rab qolamiz. 19. 2019 yil. 4 balon, yumshoq balon. Bu o'rtacha holatda. Kraskasi arka krelda пятно bor ekan, obunachilar. Qaysi krelda? Arka krelda пятно si bor ekan. Ha, kichkinami yo polni bo'yalganmi? Yo'q, shu yerda o'zi kir chiqib boradi, shuni ham bo'yatdim man bu. Bo'ldi. Kir chiqish uchun bo'yalgan ekan. Udar pudar yo'q. Ozmoz vakuumlik joyi bor. Chexol polik, metan gazi ustonochga etilgan. 80 million aytibmisiz? 75 o'tganda bor 84 degan. Ha. Tushgan arzonlabdi-ku. Pul zarur bo'ladi. Pul zarur ekan 2019 yil 80 ming пробег. Neni mashina? Shuni shaharni. Urganchda mashina to'g'irlamang. Na, пробег halolmi? Пробег. Пробег 200. Пробег 200 ming. Allar o'tkazar ekan 200 ming пробег. Xudo xohlasa 75 million so'm aytilish ekan obunachilar, bir balon qo'yib berish kerak. А так boshqa расход undan bir мойка qilish kerak ekan. Boshqa ne расход ko'rmadim. 75 million so'm deylik buni hozir. Bundan kelishasizmi yo bo'lishimi? Necha so'm bo'lsa berasiz ag'a? Tak algan joyini aytavering, shunga qarab aloqa chiqadilar. 70. 70 million so'm. 2019 yil. Tamam. Menimcha zo'r narx obunachilar. 2019 yil 70 million so'm Spark. Yana bir krelina kraskasi bor, boshqa joyda yo'q. Gen barlam, Beriladi. gen barlarda kredit ham chiqarasiz. Yo'q, o'zi kreditni beklayacaklar. Ha, kredit berasiz. Bo'ldi, tamam. Xudo xohlasa naqd pul sotiladi mashina, aloqa chiqaverasiz obunachilar. Telefon nomer 91 91 916 916 54 54 aloqa chiqaverasizlar. Shu bilan obunachilar videomizni yakunlaymiz. Video davomida kamchilik bo'lgan uzr so'rab qolamiz. Like bosmasangiz like'larni bosib, obuna qo'shishni so'rab qolamiz. Sotiladigan mashinalar yoki uy joy bo'lsa, reklama bo'yicha aloqa chiqaverasizlar. Bugungi narx-navo bo'yicha meni fikrim obunachilar o'rtacha. Endi ko'pchilik bilasiz, narx bilmaydi bozorda. Shunga orasida qimmat aytib o'tirganlar bo'lishi mumkin. Bemalol telefonlashib, savdolashmasangiz bo'ladi. Sizdan so'rab qoladim, iloji boricha naqd pul olingan mashinalar obunachilar. Maslahatim shu sizlarga. Keyingi haftagacha ko'rishguncha deymiz. Ko'rib boraverasiz, xudo xohlasa bizdan uzoqlashmanglar. Like'larni bosib, obuna qo'yishni unutmang.